Qoravoy, bugun sani sotib o'rningga bir yoshidan yaxshi sut beradigan olib ketaman. Sani esing yo'q Yo'q, bo'lib tog'a, qoldi. Assalomu alaykum. Ke bolam, Yaxshimisiz? Kim Yaxshi. sotadi molni? Kampir sotadi. Yo'q, bu nima degani? Hazil tashlagansiz? Nima deganing? Men ushlab turgandan men sotaman-da. A, bo'pti, nechi pul deyapsiz buni? Qo'lni bering. Bolam, qo'limni sekinroq siltagin lekin. Hozir bittasi qo'limni uzib oladi deb ko'tiga tepib haydab yubordim. A, bo'ldi, xo'p. Nechi pul ekan endi? Gapiring. Qancha berasan? So'ra 10 bolam. Millionga berib yuborasizmi? Nima deysiz? Qo'sh bolam, lekin qo'limni siltama, qo'sh bolam. Bo'pti, siltamasdan bitta gapiraman. 10 million 200 ming. Qo'sh bolam. Bering. Yo'q, yo'q bolam, bo'lmaydi. 10,5 millionga berasizmi? Yo'q. Sen boqasanmi bu molni? Boqaman men. Yo'q, senga boqishga bo'lsa bo'lmaydi bolam. Bu suzadi bolam. Bering. Sutdan bermayapti bolam. Bo'lmaydi. Bo'pti, 11 million beraman ana. Yo'q, qo'sh. E, buni aytib sotyapsiz. Bering. Siltama Bor, qo'limni. Voy bolam, qo'lim. Bering. Qo'lim. Bering, tog'a. Ha. Bering. Yo'q bolam. 11 million. Yo'q, yo'q. Bering otaxon. Yo'q. Yaxshi bo'pti. Yo'q bolam, Bering. bo'lmaydi. Yo'q. Qo'sh. Bo'pti, yana 1 million qo'shib beraman ana. Bering. Bor baraka. Siltama qo'limni. Yo'q qo'lim. Qo'limni siltama, uzib olasan. Bering otaxon. Berolmaysizmi? Yo'q bolam. Ma'qulmi? Qo'sh. Yo'q, yo'q. Bering, bering. Qo'sh bolam. Va turib qolasiz. Yana 1 million qo'shdim, bo'ladimi? Bor baraka. Voy qo'lim. Voy qo'lim. Bor, 13 million. Qo'lim. Bering. Bolam, Ma'qulmi qo'lim. 13 ga? Qo'lim. Bering 13. Qo'yib yuborib beraman. Qo'yib yuborib beraman, bo'ldi. 13 millionga Bo'ldi, berdingizmi? beraman. Bo'ldimi 13 millionga? Bo'ldi, beraman, beraman. Olib chiqing chekkaga. Qo'lni uzib olayotding bolam. Sanga nima dedim mana? Olib chiqing chekkaga. Bo'ylang. Ha, sotildi. Qancha bo'ldi? 13 million bo'ldi. Ota to'ylarga ishlatdik. Otaxon, pul to'g'ri ekanmi? To'g'ri ekan bolam. Qani endi molni bering Bor, bizga. arqoningni olib kel. Nimaga bitta arqon berolmaysizmi? 13 Yo'q. million pul sana beryapman. Yo'q, 5 bermayman million bolam. Men arqonni. senga molni o'zini sotdim bolam. Bu arqonni kampir so'rasa ham bermayman bolam. Sababini o'zim ham bilmayman. Mol bozorda shunaqa irim bor. Bilganlar kommentariyaga yozib ketinglar. Nimaga bu irim? Mol bozorda mol sotib olganingizda arqonni qo'shib bermaydi. Bozorda bir yaxshi mol ushlab qolsa edi, bir kampirni xursand qilardim. 10 litrdan sut beradigan bo'lsa, undan ham zo'r bo'lardi-da. Topilib qolsin ishqilib shu bozorda. Qoravoy, chiroyli mol ekan. Ha ota, mol yoqyaptimi? Moling chiroyli ekan bolam. Hozir mana bitta shunaqasidan sotuvdim. Rosa shunga o'xshar ekan. Horma bolam. Assalomu alaykum. Ha, mol molga o'xshaydi-da, qarang chiroyliligini. Zo'r mol bu. Bu shunaqangi molki ota. Kuniga 10 litr sut beradi. Aja zo'r ekanda Yiliga bu bitta mol. novvos tug'ib beradi tog'a. Har yili novvos tug'adimi Har bolam? yili novvos tug'adi. Xohlasangiz Ha, zo'r mol ekan, egizak ham tug'ib olaman. beraveradi. Yoqdimi? Egizak ham tug'adi Ye, ekan. ota, Zo'r nima mol ekan, deyapsiz? olaman. Bolam, qanchaga berasan? Maniki ham rosa shunga o'xshardi. Maniki rosa bir xorami mol bo'luvdi. Yaqinlashsang suzardi, sut degan narsani bilmas edi. Ya, bu kuniga 10 litr sut beradi ota bu. Ke Kuniga bolam. 10 litr. Ke bolam, qanchaga berasan bolam? Yoshingizni hurmati 17 millionga beraman sizga ota. Pensiyamni yiqqanman bolam. Yo'lda qilib ber. 15 millionga berdingmi? Ay yo'q. Ber bolam 15 ga. 15 ga bo'lmaydi ota. 15 million. Bo'lmaydi, 17 million ota. 15 million. 15 million beraman deydilar. Bering otani hurmatlari. Bering bola mana. Keling endi shu. Tog'a 15 gacha qo'shasiz. Ber bolam, men siltashni bilmayman, ber. Endi. Ota qattiq qattiq siltay. Men siltashni bilmayman, siltab bering. Keling. ey. Bor baraka berasiz shu otani 17 hurmati. aka. Bering. Ota qancha Bering. pulingiz bor? 15 million pensiyadan yiqqan pulim Bering, bor. Keling, bering. Jicha qo'shsinlar. Hurmatlari beraman. Irimiga qo'shib. Bo'ptana kampirni pensiyasini ham qo'shdim. 300 ming so'm qo'shdim. Barakam bolam, Xursandmisiz? xursandman. Bor. Yasha bolam. Buyursin. Sani labzingga ishonib olyapman bu Ishonavering, molni. ishonavering ota. 10 litr sut beradi. Kuniga Har 10 yili litr novvos beradi. tug'adi deganga olyapman Har bolam. yili tug'ib beradi. Agar o'sha aytganingda 10 litr sut bermasa qaydan topaman seni bolam? Kim deyman sizda? Apir olib sotarsangiz, любой taniydi. Apir olib sotar bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat bolam, molni ber bu yoqqa. Ora. Kampir bir xursand bo'lsa 10 litr sut beradigan mol deb. Mana shogird yarim soatda 2 million 300 ming pul qilib oldik. Zo'r Otaxonni bo'ldi. o'zini ham boplab aldadik. Mana 300 ming pul bor. Endi umuman bozorda ko'rinmay qo'yar. Qochdik bu yerdan. Otaxon endi meni bir oy bu yerda ko'rmaydilar.